Hammaga xayrli kech. Qaranglar, menga nima keldi. Mana buni qaranglar, pomidor sokiga bekitilgan pomidorchalar. Сочный. Buyam, buyam. Bunimiz bo'lsa, buni qaranglar, buyam сочный boru, ikra. Домашний hammasi. Bu bo'lsa gilosli murabbo. Вообще zo'r. Buyam ikra, buyam ikra. Mana bittasini уже sabrim chidamay ochib oldim. Уже yeyapman ham. И shunaqangi ishtaha ochar, achchiqqina, вообще zo'r. Bularni menga kim berib yubordi? Albatta, ijoddoshimni onajonisi. Onajon, sizga kattakon rahmat mehribonchiligingiz uchun. Xudo xohlasa, osh qilib, buni ochib, yeb, degustation qilamiz. Lekin ikraga вообще gap yo'q. Achchiqqina. Вообще mazza boru. Xudo xohlasa, tugagandan keyin uyalmasdan man sizdan so'rayman. Xuddi mana shu narsalarni. Chunki man uni judayam yaxshi ko'raman o'zim.